real madrid kambeklar jamoasi ekanligini ke kecha yana bir bora isbotlab qo'ydi ishlarimiz ko'payib ketganligi sababli video biroz kechiroq chiqmoqda assalomu alaykum e'tiboringiz markazida real madrid yangiliklari kanali biz davom etamiz almeriyaga qarshi ajoyib o'yindan keyingi rasmiy fikrlar va ajoyib xabarlarni sizga taqdim etishda davom etamiz videoga albatta like tugmasini bosib qo'yishni unutmang biz esa boshladik ahlovar qarorlari to'g'ri bo'lgani va o'yinga tarkib tanlashda xato qilgani haqida real madrid bosh murabbiyi karlo anchelotti la liga yigirma birinchi turidan o'rin olgan almeriyaga qarshi o'yindan so'ng o'z fikrlari bilan o'rtoqlashdi g'alati o'yin birinchi bo'limni juda yomon o'tkazdik kechagi mashg'ulotda vaziyatni noto'g'ri baholadim jamoa charchagan ko'rinardi ikkinchi bo'lim boshqacha o'tdi bizni stadion qo'llab quvvatladi bu juda muhim charchoq tarkib tanlashdagi xatolar 30 daqiqaga kelib almashtirishlar haqida o'yladim o'zimdan g'azabdaman hamma o'ynashni xohlaydi va holati yaxshi ekanini aytadi biz o'yinchilarning holatini baholashimiz kerak edi va buni noto'g'ri qildik birinchi bo'limni unutish kerak hech qanday bahona yo'q muxlislarning hushtakbozligini tushundim bu mantiqiy reaksiya bunday o'ynab bo'lmasdi Baxtli vaziyatlar men qarorlarni var emas balki hakam qabul qilishiga ishonaman var signal beradi va hakam qaror chiqaradi menimcha u to'g'ri ish qildi har kimning o'z fikri bor men almiriyaning jahli chiqqanini tushunaman ammo bu uchta qaror to'g'ri edi bu haqida gapirishlari mumkin bo'lgan hamma narsaga tayyorman hech qanday muammo yo'q deya italiyalik mutaxassisning so'zlarini keltiradi marka nashri havi real o'yinidagi hakamlik haqida La laligani yutish qiyin bo'ladi ayrim narsalarni nazorat qila olmaymiz va bugun barcha buni ko'rdi Xavi real madrid almeriya o'yinidagi hakamlik ishi haqida gapirdi madridliklar qo'shimcha vaqtlarda g'alabani qo'lga kiritgan o'yinni Francisco Hernandez maeso boshchiligidagi hakamlar brigadasi boshqardi men garitano almeriya murabbiyi va juda yaxshi jurnalist alfedo relafioning fikriga tayanaman bu chempionatni yutish juda qiyin bo'ladi men bu gapni hetafeda aytgandim men bir biriga mos kelmaydigan ba'zi narsalarni ko'rdim biz ғалаба qozonishda davom etishimiz kerak аммо ayrim narsalarni назорат qila olmaymiz Ва бугун buni барча ko'rdi dedi Барселона бош murabbiyi Хави. sport o'yinlari uchun eng yuqori keflar qulay va ishonchli pul o'tkazish yo'llari birinchi depozit uchun 3 million so'm bonus faqat laynebetda aziz do'stlar sport o'yinlariga pul tikib har kuni daromad qilishni istasangiz kommentariyada ko'rsatilgan siлка orqali qirolbet telegram kanaliga qo'shilib oling hamda lim bet kompaniyasidan ro'yxatdan o'ting eslatib o'tamiz obunachilarimiz uchun uzcar promokodi orqali 3 million so'm bonus puli tayyorlab qo'yilgan biz sizga omad tilab qolamiz bellingem realning 26-ta o'yinida 26 olti marotaba samarali harakat qildi real madrid klubi yarim himoyachisi jud bellingem la liganing yigirma birinchi turidan o'rin olgan almeriyaga qarshi o'yinida gol va golli uzatmani amalga oshirdi 20 yoshli angliyalik futbolchi o'yinning 57 daqiqasida penaltini golga aylantirib hisobni biru ikki ko'rinishiga keltirdi 90+9 plyus to'qqizinchi daqiqada jud dani karvahalga golli uzatmani uzatib g'alabaga hissa qo'shdi bu yarim himoyachining madridliklar safida 26 ta o'yinda kiritgan 18 gol va 8 golli yuzatmasi bo'ldi shu tariqa ingliz futbolchisi madrid klubi uchun har bir o'yinda o'rtacha bitta samarali harakat qiladi 14 ta gol urgan Bellingham la liga mavsumining to'pirarlari poygasida xuddi shunday gol urgan Girona hujumchisi artem dobrik bilan birga peshqadamlik qilmoqda real madrid mubabpega qaysi raqamni berishi ma'lum real madrid kilyan mubabpega 10 raqamni taklif qildi hozirda ushbu raqamda luka modrich harakat qiladi avvalroq har ikki tomon kelishuvga erishgani va yozda fransiyalik yulduz madridga ko'chib o'tishi haqida xabarlar tarqalgandi mubabpe pszda ikki ming o'n sakkizinchi yildan beri harakat qilib keladi uning amaldagi shartnomasi yozda yakunlanadi modrishning shartnomasi ham yozda yakunlanadi va tomonlar kelishuvni uzaytirmaslikka qaror qilgan xorvat katta ehtimol bilan faoliyatini saudiya arabistonida davom ettiradi